Ustoz, birinchi dekabrdan baliq sistema joriy etiladi ekanda. O'shanga qanaqa fikr bildirasiz? Assalomu alaykum, men Kartal Detering studiyamizga xush kelibsizlar, bolalar. Bolalar, men buni balga qarshiman. Avvalambor yo'llarimiz talabga javob bermaydi, ukajonim. Iloji yo'q bu narsani. Ko'pchilik ish yo'lidan birovni mashinasini olib arendada yurishibdi, ukajonim. 70% ish yo'lidan. Men bu narsaga vobshe qarshiman. Undan tashqari sharoit deganda katta mashinalarni tiqib olgan o'sha mashinalar hozir katta mashinalar qurilish bahonasi bo'yicha tirbandlik olib keltiryapti. Ya'ni avtobuslar ham kerak bo'lsa aniq o'ylab yo'l harakatda qilishyapti. Katta trassalar chekasida mumkin emas joydan daj mashinani qo'yib turish yani trassalarda. O'shalarga nazar tashlasin, o'shalarga e'tibor berishsin. Bu balni olib kirishdan oldin, akajonim, bu qonun qo'ydan kim olib kirgan bilmayman. Avvalambor bu qonun qo'ydan olib kirishdan oldin sharoit yaratish kerak. Qaysi davlatdan bu qonunni olib kirishdi bilmayman, lekin o'sha shu davlatda sharoitni yaratib berishsin aniqdi. Yo'llarimizni trassa qilib berishsin. Kerak emas joydan svetofor pechkotlarni olib tashlasin. Men bir marta emas, 2-3 marta aytganman. Katta trassali yo'llardan Mostovoy qilib pishxod qilib bersin, yoki podzemni tunnel qilib pishxod qilib bersin. To'y trassada pishxod bo'lmasin, tirbandlik bo'lmaydi o'shanda. Yana 60 ga tushamiz deyshgan. 60 tezlikda o'tgan mashina orqasida 45 yurish majbur bo'lasan, bejonim. Bu noto'g'ri masala, balam noto'g'ri masala. Hozirgi paytda 12 ballgacha yig'ildi, shu решение правды ishotdi. Akalarim bittadan aytardim, afsuski o'sha narushina qilayotgan ko'pchilik davlat bo'yapti. Davlat tuzlar shuni qilyapti, ukajonim. Men umuman qonun qoidaga qarshiman. To'g'risi aytaman, bu noto'g'ri qonun qoida. Bir yilda bir marta o'zi narxni oshardi bir paytlari. Bo'lmasa oshmasdi. Bir yilda bir marta qonun o'zgarardi. Bizda bir yilda 10 marta o'zgarib ketyapti qonun qoidalar. Ob-havoda o'ynayapti hamma narsa. Bozorga umuman yaqin bor bo'lmaydi. Iloji yo'q. Undan ko'ra avtosalonga e'tibor berishsa pul to'laysan, mashinani bir yildan keyin olasan. Defekt mashinalarni. Afsus. Ukajonim, o'shalarga nazar tashlasin. Ishlayapmizda qonun, yo'q joydan qonun olib kirishyapti bizga. Davlatni уже yeb tamomlik bo'lishdi уже bu davlatni. Aslida bunaqa bo'lishi kerak emas. Kerak emas bu qonun qoida O'zbekistonga. Umuman ketib kerak emas. Undan ko'ra yo'llarimizni ta'minlab ideal darajaga olib trassa qilib beringlar konkretno. Svetoforlar kerak emas joydan olib beringlar, hammasi ideal yuradi. Konechno, avtobus o'yin qilgandan keyin, katta mashina o'yin qilgandan keyin iloji yo'q bu narsani, iloji yo'q. Albatta liniyani bosib o'tadi. Hatto o'sha liniyalar ham yo'q даже. Polosa yo'q umuman yo'lda. Polosalar yo'q. Konkretno demasak, yoritqich sistemasi, katta yo'llar yoritqich sistemasi birontasi chala yarim ishlayapti. Ya normal ishlayotgan joyi yo'q-da. Katta trassalardan bordyur qo'yib beringlar deganmiz. Bordyur qo'yib beringlar. O'sha bir himoyalash uchun o'zimizni azgina bo'lsa ham. O'sha bordyurlar ham yo'q, akajonim. Konechno, hammasi anaqa bir qo'l silkitib qo'ygandan keyin xalq ham shunday qo'l silkitib qo'yadi. Iloji yo'q bu narsa. O'zlari ishlamagandan keyin xalq qatta nima qilsin bechara? Xalqqa olib kirishyapti, xalq qarshi bu именно bu qonunga qarshi bu. Xalq umuman qarshi. Lekin baribir olib kirishadi. Xalqqa qarshiga inobatga olmagan holda. Afsus, afsus. Bu narsa to'g'ri kelmaydi O'zbekistonga. Men o'zim fikrimni aytaman. Avvalambor necha marta aytib chiqaman. Men даже gaz balon bo'yicha ham ko'tarib chiqqanman, akajonim. Gaz balon bo'yicha. Bu bomba, bolalar. Bu qo'ydirmalaring, qo'ymalaring. GM bironta mashinasi gazga mo'ljallanmagan. Gazning oqibati, oxiri oqibati voy. Keyin afsonasizlar. Keyin afsonagandan foydasi bo'lmaydi. O'sha masalasini ko'rib chiqsin undan ko'ra senat raislarimiz, deputatlarimiz. Bekor o'tirgandan ko'ra. Mana уже xalq ham gapirib chiqdi. Deputatlar o'zi kim? Vazifasi nimadir? Birontasini men ko'rganimga birontasini tanimayman. Bitta Rasul Qushubayev harakat qilyapti, birontasi ko'rinmayapti. Shu ukajon. Deputatlarimiz ozgina chiqsin, ko'rinsin. Bu sharoitga baho bersin. Qanchalik to'g'ri bu ball sistemasi? Umuman to'g'ri bu sistema. O'sha sharoitni avvalambor yaratib beringlar bizga O'zbekistonga. O'sha mashinalar kelsin, o'sha yo'llar kelsin, o'sha polosalar chiqsin. Katta mashina o'zining polosasini ajratib beringlar, avtobus o'zining polosasini ajratib beringlar. Katta trassada mashina qo'yishmasin. Gaylan o'zi, remin birontasi gaylan birontaga remin taqmaydi. Men bir oydan beri shu narsani nazar tashlab kelyapman.
Просто видео yapıp çıkartkenim yok. Sebebini çünkü ben uyat degenler size değil bu. Özlere bunu Rimey masalasını yapıp çıkıp cerime kılışı attı. Hani 24 saat ana kadar televizyonu yada. Lekke bir rantası özge Rimey'in takmıydı. Boşalaki itibar verirsin köpünce. Konumlarını özler özgertirip özlere okurup amal kılışmıydı. Boşan için ben doğrusu getirmem ki canım ben bu konumge karşıma. Benim için benim padişe kutlayıyorlar kub, kuşa diyorlar ama kub, hani vabşi zor konu, yakşı, kim gelir yakşıdır bu, kim gelir yok, şu. Garip kembağalı için bu konu koydu, doğru kemiydi. Yani demek ki ben ki, bu ay bilem, kembağal acet koyuşu attı, yeni acet koyuşu attı. Karşıma bu konu koydu, şu.